Siz tarafga burda taqdir yo'limizni. Duolarga to'ldiraylik ko'nglimizni. Panohida asrab yursin Alloh sizni. Ko'nglimizni so'rattiring. Ko'ngil uchun kimlar yetmay, dog'da bo'lsa bastamasga. Siz intizor etursiz mashrin so'zga. Ko'nglingiz yo'q bo'lsa hamki, asli bizga. Ko'nglimizni so'rab turing, ko'ngil uchun. Siz kimsani shod etursiz, bo'lgay sabab. Mehr bering, ming bor mehr bo'lgay javob, ko'ngil uchun. Hoy boshimda yonib turgan misli oftob, ko'nglimizni so'rab turing. Asli sizni bizdan o'tib sevguvchi yo'q, umrin garov qo'yguvchi yo'q. Xatar kelsa sog'inchlarda shirin jondan tegu uchun yo'q, ko'nglimizni so'rab turing, ko'ngil.